Respublika dermatovenerologiya va kosmetologiya markazimizda psoriaz hamda ekzema kasalligini davolash bo'yicha kerakli bo'lgan eng so'nggi chora tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, bilaman, orangizda psoriaz kasalligi bilan ko'p bemorlar bor va aynan sizdagi kasalliklarni davolash uchun markazimizda fizioterapevtik muolajalar, bundan tashqari oliy toifali shifokorlar hamda professorlar yordamida tez va samarali natijaga erishgan holda psoriaz hamda ekzema kasalligini vaqtida davolab, oldini olishga erishishingiz mumkin. Buning uchun markazimizga murojaat qiling. Barcha qo'limizdan kelgan chora tadbirlarni hamda eng so'nggi texnologiyalar yordamida sizdagi kasallikni davolaymiz va dardingizga darmon bo'lamiz. Bizning markazga murojaat qilayotgan psoriaz va ekzema kasalligidan aziyat chekayotgan bemorlar bugungi kunda murojaat qilishdi, samarali natijalarga erishishdi va biz sizga ham aynan ushbu yangiliklarni aytishga qaror qildik. Markazimizga tashrif buyuring. O'zingizni qiynayotgan psoriaz hamda ekzema kasalliklaridan vaqtida xalos bo'ling.